Do'stlar, Qo'qon Qo'qon bu Boshbuy bozori o'rganib qolibmiz. Stanka bozorida video qilaverib, do'stlar. 30 ming so'mdan ekan. 7-11 sinflar. Bular har xil 24 minglik bor, 22 ming объем ga qilib beraman deyapti, do'stlar. 1 sinfdan 4 sinfgacha hamma yog'i bor. Do'stlar, 1 sinfdan boshlab 11 sinfgacha bu yerda mahsulotlar bor. Har xili bor, mo'lariga qarab o'zgar ekan, do'stlar. Bu arzonroq bo'lar ekan, bunisi 1000 so'm, 2000 so'm qo'shilib qolar ekan, do'stlar. Nomeringiz necha aka? 91lik. 91lik. 915. 915. 55 50. 55 50. Shu nomerga telefon qilaverasizlar, do'stlar. Bemalol Qoramatiz kanalidan chiqsalaring, объем ga yancha tushib berasiz, ko'p olishsa, ko'p olsalaring tushib beradi, do'stlar. Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'ylab ham hamma yoqqa chiqarib berishadi, do'stlar. Umuman xijolat bo'lmasdan telefon qilaverasizlar. Hamma yoqqa доставка bor, faqat pachka, donaga keyin lakasda so'rab, bozor kunini so'rab turib telefon qilmanglar. Bozor kunlari, do'stlar, yakshanba, chorshanba kuni ozonda 2-3 ta ozonda ochilyapti, 8-9 gacha bozor bo'ladi, do'stlar. Ha, bozor holatlari, do'stlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib ketamiz, layk bosib ketamiz. Eng so'nggi videolar chiqarishni boshladim, do'stlar.